Amin. Allah yolumuzu açık etsin inşallah. Amin. Amin. Oh. There's always someone with more money, someone who goes to better parties in a faster car. I wanna be someone with no worries, not just someone that doesn't show it, keeps up a facade. Oh, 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 it used to get me down, but now I know what's real. I'm living my best life. I don't know where it's taking me, and that's fine. At least it's what I make it, so I don't mind. Oh no, no, I don't mind. Oh no, 'cause nobody ever makes it out alive. So I'm living my best life. sizin için bereketli olsun. Amin. Allah'ın bereketini daim eylesin. Amin. Seni erinle inşallah ikinizin aranızı hayırla birleştirsin Rabbim. Amin. Amin. Rabbim sizi dost doğru yol üzerine, doğru yoldan çıkarmayıp inşallah birbirinize sadık etsin inşallah. Amin. Allah'ım ene atab olmayı, enelik şefkatini, ülkemize inşallah atalık merhametini Amin. Nasip etsin. Amin. Tertemiz nesil lütfetsin. Amin. Rabbim inşallah size hayırlı böyle hep salih ameller yapan, enesine atasına vefalı, milletine, vatanına inşallah hayırlı bir evlatlar ihsan eylesin. Amin. Ve daimillahi teala Fatiha. Amin. Allahümme salli ala. Amin. Aranızlardan su geçmez. Amin. Bahtlı olsunlar inşallah. Bahtlı ol. Gel. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਗੀਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only। ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਬਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo। I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire। And my name keeps going worldwide, so my job is to satisfy ya। I I I satisfy ya। I I I I I। Ты как солнце, как небо, душа твоя. Где бы ни был, столько лет искал тебя. Покой мой, вера, правда в одной тебе. Теперь мое сердце разрывается от любви к тебе. Платье белое ты надела, невеста моя. Вся вселенная, неизбежная судьба моя. Платье белое ты надела, моя бесценная. Не найти в этом мире места мне без тебя. Мы не могли вместе не быть, все решено за нас давно. Если любить, то до конца, до обручального кольца. Крепко за руку возьму, прошепчу, неужели ты моя? Хочешь, закричу всему миру, как же я люблю тебя. Крепко за руку возьму, прошепчу, неужели ты моя? Хочешь, закричу всему миру, как же я люблю тебя. Мы с тобою открываем нашу новую главу. Дай мне руку, я тебя за собой поведу. Сегодня все начинается у нас с тобой. Сегодня я заберу тебя домой. When there's nothing but a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried silent tears full of pride in the world made of steel, made of stone. What a feeling, pain's believing I can't have it all. Now I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Pictures come alive. You can dance right through your life. For Hurmatli aziz mehmonlar, mana shu to'yimizni boshlamasdan oldin avvalambor xush kelibsizlar. Sizlardan bitta iltimosimiz bo'lajak. Shu kelin kuyov davramizga, to'yxonamizga girib kelganda lütfen kamerachilarga yo'l açalım. Chunki bir umrlik video tasmalara bir efir bo'lib qoladigan narsa. O'tirgan yerimizdan telefonlara çekip bilamiz. O'tirgan yerimizdan ham alkışlab bilamiz. O yüzden gelin giyo şöyle girip gelgende şöyle bir önüne çıkmanızı rica ederiz. Lütfen. Yanlış anlamanız. Hoş gelipsizler. Sizlarning chiroyli tabassumlaringiz bilan, guldiroz qarsaklaringiz bilan davramizga kelin bilan kuyovni taklif qilamiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Alqishlar bo'lib tursin, qarsaklar bo'lsin. Marhamat. Rahmat. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin, to'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, endi odatlarimizga ko'ra mana kelinimiz qutli qadam bilan kelib keldilar. Kichkinagina, qisqagina kelin salomi bilan boshlaymiz. Kelinoyim jupdan-jupdan egilib salom qilasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin salomini qabul qiling. Endi kuyov to'ra kelin xonimni gul yuzidan pardasini ochib qo'ying. Marhamat, olqishlar gelsin. Kelin bilan kuyovni ilk bor vals tansi bilan boshlaymiz to'yimizni. Marhamat. Sizlardan iltimos, shu o'rtani ochali hamma ko'rsin. Marhamat. тобою так прекрасен алем. Ты моя dünya, ты моя алем. Ведь с тобою так прекрасен алем. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيني ناول حبيبي نسيني ولا أي كلام. لو لف الدنيا أنا لو في العالم مش ممكن زي القمر أنت علي غرام. لو أقولك وإني بحبك الخوف شوية عليك، لو ثانية ببعد منك برجع مشتاق عليك. لو إني غلك ويايا، لو بنوي دب قوية، لو إحنا الشغل غير. لو أقولك وإني بحبك الخوف شوية عليك، لو ثانية ببعد منك برجع مشتاق عليك. لو أنا غلك ويايا، لو بنوي دب قوية، لو إحنا الشغل غير. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو أقولك وإني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية ببعد منك برجع مشتاق عليك. لو بنقولك ويايا، لو بنوي دب حواليا، لو إحنا الشغل Qarsaklar, alqishlar gelsin. Rahmat, yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Marhamat, kelin kuyov. O'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Marhamat yoshlar. Aziz asrimizning azizonlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Assalomu alaykum. Bugungi mana shu to'yxonamizga yig'ilgan umri azizlar, to'y orzusi ushalgan mezbonlar. Assalomu alaykum Turkmaniston. Merhabalar Türkiye. Xush kelibsizlar, hoş geldinizlar. Bugun 6 noyabr 2022 yilning Turkiya İstanbul Labella düğün salonida Olimovlar oilasi, Sattarovlar oilasida xonadon sohibi va sohibalari marhum Bobish akamiz, Guljon opamiz xonadonida, marhum Ozod akamiz, Momajon opamiz xonadonida to'y. O'zlarining adab ikromi bilan voyaga yetkazgan, oq yuvib oq taragan o'g'il farzandlari kuyov va pa, qiz farzandlari kelin Gulistonlarning bugun baxt to'ylariga tashrif buyurdik. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Xush kelibsizlar. Xush keldingizlar. Ayaqlaringizga sog'lik. Xonadon ahliga bugungi to'ylarni muborak qilar ekanmiz. Alimovlar, Sattarovlar oilasiga bugungi to'ylar qutlug' bo'lsin deymiz. Qutlug' bo'lsin bu to'ylaringiz. Jannat gulzoridek joylaringiz, orzulab qilgan to'ylaringiz Orzuli to'ylar. Guljon opa, to'ylar muborak bo'lsin. Biz aytamiz size göz aydınlı. Gözünüz aydın, qutlu qadamli kelin muborak bo'lsin. Momajon opamizga ham ushbu to'ylarni muborak qilib qo'yamiz. Muboraklar bo'lsin boshlagan to'ylaringiz. Jumbatli ko'shki ayvon uylaringiz. Mudoma izzatda o'tgan umringiz. Momajon opa, to'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, shu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Elhamdülillah shu kunlarga yetdik, shukrlar olsun. Keling hurmatli aziz mehmonlar, bu dunyodan o'tganlarni ruhlarini yod aylab o'tsak. O'tganlarni yod etmoq sizu bizga farz. Ana shu farzni ado etmoq har birimizga qarz albatta. Shunday ekan umri azizlar, keling bu dunyodan o'tgan marhum Bobush akamiz ruhlariga, Ozodjon akamiz ruhlariga o'rinlarimizdan bir daqiqa turgan holda o'zlarimizning ichimizdan bilgan duo fotihalarimizni qilib qo'yamiz. Ruhlari shod bo'lsin Bobush akamizning, Ozodjon akamizni. Albatta bugun mana shu yerda to'y bo'libdi deb qatorimizda tursa yarashmasmadi. Farzandlar tilab turmasmadi. Ko'zaydinlar aytib durmasmadi. Bu dunyodan o'tgan marhum Damatbeyni bobolari oramizda yo'q. Kelin xonimning bobolari Ozodjon akamiz oramizda yo'q. Alloh rahmat aylasin, yotgan yerlari yaxti bo'lsin. Sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat azizlar. Sog' bo'ling, bor bo'ling. Yaxshi niyatlar qilamiz. Bugun mana siz u bizni ko'zimiz oldida turgan kuyov Vafobek, kelin Guliston. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir-birlaringizga yarashib turgan bo'ylaringiz muborak bo'lsin. Kelinoyimizni ilk bor qadam qo'ygan ostonasi qutlug' bo'lsin. Har ikkalangizga qaynona muborak bo'lsin. Kuyov, mana bugungi kunda kuyovlik libosiga ega bo'lgan ekansiz. Avvalambor o'zingizga, jismingizga yarashib turgan kuyovlik libosingiz muborak bo'lsin. Yoningizda Guliston ismli yor muborak bo'lsin. Singlim, kelinoyim Guliston, to'ylar muborak bo'lsin. Mana siz ham bugungi kunda oq libosli, pok libosli kelinlik muqomiga ega bo'lgan ekansiz. O'zingizga, jismingizga yarashib turgan kelinlik libosingiz, kelinlik muqomingiz bugun muborak bo'lsin. Yoshlar, men sizlarga Allohdan baxt, baxtdan taxt, taxtdan boshlaringizga oltindan toj tilagan holda bugun mana shu yerga o'zlarining yaxshi niyatlari bilan qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarga to'y tilaklari bilan mana shu to'yimizni ochiq deb e'lon qilib bersalar, man davramizga amakimiz Haqish akamizni man davramizga taklif qilaman. Marhamat aziz mehmon, keling. Xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Assalamu mehmonlar. Mana shu davradan beri alayhi maslahatında bir ana Gülcan yerken Gülcan gelaver. Bugün de bir toylarını toya ulaşsın Allah'can. Yaşlar bağıtlı olsun, gelinin qadımda qarasın Allah. Näme? Bugün toylaram açıklık oğlan etken neymiş oturun dostlar, doğanlar, qarındaşlar. Toylar toya ulaşsın. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Mana hurmatli aziz mehmonlar, amakimiz tomonidan o'zlarining chiroyli to'y tabriklari bilan to'yimiz, to'y dasturxonimiz ochiq deb e'lon qilindi. Siz kelin kuyovni ota-onangizga rahmatlar aytib, o'tirishingizga ruxsat beramiz. Marhamat, baxtli bo'ling. Hurmatli aziz mehmonlar, barchangizga yana bir bora bugungi to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Biz Turkiyadamiz, biraz da Türkçe konuşamiz. Ama Türkçemiz biraz yanlış olsa özür dileriz, affola. Hoş gelipsiz, hoş geldiniz değerli misafirlerimiz. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Şimdi aziz o'rtoqlar, mehmonlar, mana endi bugungi to'yimizni ochiq deb e'lon qildilar. Sizlarga yoqimli ishtaha tilagan holda sizlarning oldingizga o'zlarining pazandaligi bilan, mazali taomlari bilan, lazzatli salatalari bilan xizmat qilib turgan Doğanlar to'y xizmatchilari Muyassar xonim Rajabova bugun sizlarning xizmatingizda bo'ladilar. Doğanlar to'y xizmati organizatsion yemak oshchilariga kattakon rahmatlar aytamiz. Sizlarga ham to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Qolaversa bir umrlik video tasmalarga efir qilib turgan mana video studiyasi operatorlari bugun sizlarning xizmatingizda bo'ladilar. Endi mana shu to'yimizni chiroyli qilib o'tkazishda san'atkorlarimiz labbay deb xizmatga shay bo'lib kelganlar. Bugun sizdek qalbi go'zallarga qutlug' salomlari bilan, qutlug' to'ylar muborak sadolari bilan kelgan san'atkorimiz, davralarni gullatgan, yallasiga o'ynatgan Bahrambek Xolmurodov boshchiligidagi san'atkorlar bugun sizlarning xizmatingizda bo'ladilar. San'atkorlar, xush kelibsiz. Alloh tomonidan berilgan san'atlaringizga ko'z tegmasin. Aziz boshlaringiz to'ylardan chiqmasin. Marhamat san'atkorlar. Rahmat opam. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, yana bir bor xush ko'rdik. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun mana keldik. Kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas, sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Mening dardim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. O yakasını bağlışya cehir çekip ne var mı? Gün bilen son salamlaşya müşkündeki libaba yakasını o yakasını bağlışya cipek çekip libaba gül bilen son salamlaşya müşkündeki libaba mişkurları günabası altını bol hayırlıdır sabası bu kızlatı libaba ey hayırlıdır her sabah olacak bu kızlatı libaba. Çopan coş sen coş alhamı çarpıydın şırın dolu şırın dolu yağlandırır garhımı geliyor söküp livanıma yağlandırıp garhımı geliyor söküp livanıma. Nerede bolsa güzel mekan yüreğim adam sana bakar. Nerede bolsa güzel mekan yüreğim adam sana bakar. Ey sana bakar. Damar ximda qadir axı libaba ey cihonumdur damar qadir axı libaba ey. Sho'x qo'shiqlarni davom etamiz. Rahmat. Gözünü giryan yoluna, Bağcanı dayılarına gir oyuna. Gece düz gözünü giryan yoluna, Bağcanı dayılarına gir oyuna. Ey xinalarını bıyıklı pufuna, Könlümünü dağlar şu kız geldi. Xinalarını bıyıklı pufuna, Könlümünü dağlar şu kız geldi. Saçlarını yayıp şu kız geldi. Yanıma yüzler kırmızı geldi. Saçlarını yayıp şu kız geldi. Yanıma yüzler kırmızı geldi. Şu kız şurada bağlı bağlı. etdi, dom etdi. Moviy munchoq ko'zlaring yuragimga o'q otdi. Malla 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 sochli malla qizaloq, malla sochli moviy ko'zlari munchoq. Malla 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 sochli malla qizaloq, malla deb erkalasan qilmana so'roq. Malla sochli moviy ko'zlari munchoq, malla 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 sochli malla qizaloq, malla deb erkalasan voy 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 voy. Yigitlar, yigitlar, yigitlari. Rahmat azizlar, ellaringizga, ayaklarınıza sağlık. Bahrambek, Alloh tomonidan berilgan salomatingizga ko'z tikmasin. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat yigitlar. Hurmatli aziz mehmonlar, endi mana shu davramizni davom qildirar ekanmiz. Mana biz Turkiyadamiz. Bugun mana shu xonadonga o'zlarining yaxshi niyatlari bilan qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz bor. O'zlarining chiroyli hadiyalari bilan kelgan mehmonlarimiz bor. Endi turkchasiga aytganda taqto'reni deymiz. Mana kelinimizga, kuyovimizga ba'zi bir insonlarimiz o'zlarining hadiyalarini berdi. Mana shu yerda bermaganlar ham bor. Shu daqiqani kutib o'tirgan mehmonlarimiz bor. Damatbey, kelin xonim, marhamat, keling men oldimga. Keling kuyov. Keling men oldimga. Endi shu yerda o'zimiz bilan olib kelgan hadiyalarimizni kelin bilan kuyovga taqdim qilamiz. Albatta bilamiz shu yerda mana shu mehmonlarimiz o'zlarining chiroyli hadiyalarini berdilar, ko'rdik. Ammo yana shu yerda bermagan mehmonlarimiz bor, musafirlarimiz bor. Davramizda turk musafirlarimiz bor. Tekrardan hoş geldinizler. Ayaklarınıza sağlık. Marhamat keling kuyov, keling davramizga. Guljon opa. Avvalambor mana shu yerga oila buyuklarini, oila kattalarini taklif qilamiz. Navbat bilan kelaverasizlar. Ko'pchilik berib qo'ydi albatta o'zini hadiyalarini. Marhamat Go'nja xonim, keling marhamat. Sizdan boshlaymiz. Qaynonasi, keling marhamat. Yaqinlari, marhamat, oila buyuklari. Taqdirimiz boshladi. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Hızlı bir şekilde takılarımızı takarsak eğlencemize zaman vakit ayırmış oluruz. Ya adamın takı törenimiz başlanmıştır. Marhamat azizlar. Hızlı bir şekilde hediyelerimizi de verirsek oynamaka vaktimiz bo'ladi. Marhamat azizlar, keling. Shu yerda Kelinxonovning onalari o'zlarining chiroyli tabriklari bilan, hadiyalari bilan Momojon anamiz, Leylaxonlar o'zlarining hadiyalarini yuboribdilar hamda go'zal bir tilaklari bor ekan. Momojon anamiz ham kuyov muborak bo'lsin, Leylaxonga to'ylar muborak bo'lsin. Çok teşekkür ederiz. Rahmat, rahmat azizlar. Endi shu yerda Moskvadan kelgan akalari, opalari bor. Leyla xonim, marhamat. Keling, marhamat. O'zlarining go'zal, go'zal hadiyalari bilan bugun aziz mehmonimiz ekanlar. Leyla ablasimdan albatta. Leyla ablamdan, tamam mı? Baktım onlar da bir verdiler, tamam mı? Bizim Gülistan'ın öz kardeşi, öz ablası Moskva'dan gelip bilmediler. Hemmenize salam söyledi. Tamam, bizim Gülistan için hediyeleri var. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Singillari Marjon, Marjona. Keling, marhamat. bo'lsin. Albatta, albatta. Kuyovni qardoshi. Marhamat. Takın. Hadi bakalım. Mana. Bizda kayınbika. Ercan, çok teşekkür ederiz. Mana bizlarning güzel, güzel hediyeleri bilan Damat Bey'in kardeşi. Jamilaxon keling, pozdravить etishak ekanlar. Marhamat. Çok teşekkür ederiz. Ercan, çok sağ olun. Xolajon tomonidan rahmat. Davom etamiz, marhamat. Azizlar, bu borada mana davramizga, dasturxonimizga ovqatlarimiz tortildi. Duolar to'y xizmatlari tomonidan mana oldingizga taomlarimiz tortildi. Sizlarga yakun ishtaha tilagan holda biz yana to'yimizni davom qildiramiz. Herkese afiyet olsun. Dualar to'y xizmatlari tomonidan mana davramizga tomoqlarimiz tortildi. Sizlarga yakun ishtaha tilaymiz. Dualar to'y xizmatlari organizasyon qizlarimizga rahmatlar aytamiz. Çok teşekkür ederiz. Rahmat hammalaringizga kattakon rahmatlar aytamiz. Endi Guljon aka, Guljon opa, men sizni davramizga taklif qilaman. Qudalarimizga Guljon opamizni o'zlarining chiroyli o'zal hadiyalari bor, sarpolari bor. Kelinimizning doisi. Sağ olun, evet. Berildi. Xolalari ikkita yangasiga sarpolarimiz berildi. Qudalar to'ylar muborak bo'lsin. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, varmasam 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 ölemem dedi. Rahmat. Alma bir Ayşe, yüzükler koşa koşa. Alma bir Ayşe, yüzükler koşa koşa. Koşka kaçışa cışa, ile ben aldı kalma. Koşka kaçışa cışa, ile ben aldı kalma. Alma bir yakıp, oturup taşı takıp. Alma bir yakıp, oturup taşı takıp. Ellere kalan yakıp, ile ben aldı kalma. Ellere kalan yakıp, ile ben aldı kalma. Rahmat. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Endi biz to'yni boshida aytib o'tdik. Biz Turkiyadeyiz. Türkçe şarkılarımız bilan davom qilamiz. Rahmat azizlar. Marhamat. Shu yerda bitta bir pozdravleniyamiz var. Uni eshitamiz. Mana hurmatli aziz mehmonlar, duolar to'y xizmatlari tomonidan sizlarning oldingizga ovqatlarimiz keldi. Yaqin ishtaha tilagan holda biz davom qildirar ekanmiz. Bitta tabrikimiz bor, o'shani ham eshitamiz. Marhamat. Меня слышат, да? Все слышат. Добрый вечер всем. Meni qizima, buyuma, желаю счастья вам, baxtli bo'linglar. Bilakan, Vefa, ancha baxtli bo'linglar. Mening üstüne tutinglar. Kendisine спасибо. Hoş geldinizler. Хана, не плачь, давай, давай. Мы вас очень любим и всех целуем. Спасибо всем гостям, что пришли к нам. Hammangizni katta rahmat. Mening Xudoga katta rahmat. Все, давай. Salla bakayım, salla bakayım. Tarifi yok hiçbir dilde. Dünyanın en mutlu insanı yaptın beni. En kötü günümde bile. Öyle sevdim ki ben seni. Evet, tüm çiftleri dansa bekliyoruz. Buyurun. Tarifi yok hiçbir dilde. Dünyanın en mutlu insanı yaptın beni. En kötü günümde bile. Seninle biz ikimiz mutluluğun resmiyiz. İyi ki hayatımdasın. İki kişilik bir aşıklar şehriyiz. Bir ömür benimle yaşlanır mısın? Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Aşk dediğin şey biraz kader. Sen de benim kaderim oldun. Yanında uyandım her sabah. Kollarında bir daha doğdum. Aşk dediğin şey biraz kader. Sen de benim kaderim oldun. Yanında uyandım her sabah. Kollarında bir daha doğdum. Seninle biz ikimiz mutluluğun resmiyiz. İyi ki hayatımdasın. İki kişilik bir aşıklar şehriyiz. Bir ömür benimle yaşlanır mısın? Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. ömür aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Her zaman karşıma çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma, gerçeğim olduğunu çok sevindim. Bekledik ama değdi, hatırla ne günlerdi. Sen tutunca elimi, kader bize boyun eğdi. Deme öyle senin de parmağım bu işte. Yüzüme vurur güneş, aklıma gelişim. Ben seni başıma taç önmeş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, senin güzel hediyen. Kimse vermedi bana bu dili, bilsene bak ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin dileği, kurul bir baş köşeye. Her zaman karşıma çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma, gerçeğim olduğunu çok sevindim. Bekledik ama değdi, hatırla ne günlerdi. Sen tutunca elimi, kader bize boyun eğdi. Deme öyle senin de parmağımla bu işte. Yüzüme vurur güneş, aklıma gelişim. Ben seni başıma taç önmeş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, senin güzel hediyen. Kimse vermedi bana bu değeri, bilsene bak ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin dileği, kurul hadi baş köşeye. Ben seni başıma taç, ömrüme neş. Sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, sen en güzel hediye. Kimse vermedi bana bu değeri, bilseler ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin dileği, kurul hadi baş köşeye, kurul hadi baş köşeye. naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse dersinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse dersinler, o dilleri diyesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. El kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Rahmat. Talablarga bino marhamat. Xorazmcha qo'shiqlarni davom etamiz. Farhod akamiz uchun. Chiq chetachiq aravachi. Bol chetachiq aravachi. Chiq chetachiq aravachi. Bol chetachiq aravachi. Chirtsindan surnachi, chirtsindan surnachi. Ot yaktın çaya çacı, ot yaktın çaya çacı. Ah hey, anışım, anıyorum, hey. Bağlar meyvamız eyler, dasturxanımız eyler. Bağlar meyvamız eyler, dasturxanımız eyler. Toyda oynap güleyler, toyda oynap güleyler. Toyda toyda güleyler, toyda toyda güleyler. Çıtaçı arılaçı, bol çıtaçı arılaçı. Çıtaçı arılaçı, bol çıtaçı arılaçı. Çıtsınlar sırnaçı, çıtsınlar sırnaçı. Ot yaktıncaya çacı, ot yaktıncaya çacı. Ah hey, anışım, anıyorum. Çetaçı arılaçı, bol çetaçı arılaçı. Çetaçı arılaçı, bol çetaçı arılaçı. Çıtsınlar sırnaçı, çıtsınlar sırnaçı. Ot yaktıncaya çacı, ot yaktıncaya çacı. Alma pişkanına gelir, tegine pişkanına gelir. Alma pişkanına gelir, tegine pişkanına gelir. Arka saçı cemala, birine pişkanına gelir. Agar hayal etseniz, birine pişkanına gelir. Oyna, oyna, Gece ay kadın Şakir cana kendine Nasıl arkadaşı ay ana yüz vay vay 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 ana yüz disco ana yüz vay vay ana yüz yanarım ana yüz yanarım ana yüz vay vay ana yüz vay vay ana yüz yanarım ana yüz yanarım ana yüz vay vay ana yüz vay vay. Let's go. Ağlanan ayrılık olmaz, hatıralar durmaz. Karanlar birini gönlümde taşır, aşık sevmek olmaz. Biz böyle oh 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 biliyor oh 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 seviyor. Çok teşekkür ederiz. Ellerinizə, ayaqlarınıza sağlık. Kattakon rahmatlar aytamiz. To'yimizni yana davom qildirar ekanmiz. Endi hurmatli aziz mehmonlar, kelin kuyovga atalgan to'rt pastamizni olamiz. Marhamat, pastamiz gelsin. Bugungi pastamiz kelin kuyovga atalgan pastamiz. Doğanlar to'y xizmati organizasyon tomonidan tayyorlangan tortimizni olamiz. Marhamat. Doğanlar to'y xizmatlari tomonidan kelin kuyovga atalgan pastamiz. Muyassar Rajabova, çok sağ olun, teşekkür ederiz. Azizlar, endi kelin kuyov bilan birgalikda barcha go'zal juftlarimizni valsga, dansga taklif qilamiz. Marhamat. Go'zal juftlarimizni valsga taklif qilamiz. Marhamat. Kelin domod bilan barobar. Роскошный сад, зажглись огни, все ожидания молодых. И вот настал желанный миг, наша невеста и жених. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Танцы любви, кружат они, подметают сбывшиеся мечты. Вокруг друзья, море, улыбок блеск, счастье, новая семья. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. La-la-la-la, yeah. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы. Плену одной большой любви. Плену одной любви. Спасибо, будьте счастливы, спасибо. Rahmat, yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Endi hurmatli aziz mehmonlar, keling endi mana shu to'y davrasiga yakun yasar ekanmiz, ammo yakun yasamasdan oldin kelin xonimni chechak otish, gul otish marosimiga keldi. Marhamat, uylanmagan yigitlar, turmushga chiqmagan qizlar orqaga, orqaga qizlar marhamat. Kelin. Kelin. Gelin hanım, Damat Bey. Menga bak, menga qarang. Şöyle bakın, tamamdır. Hani kızlar arkaya, arkaya, yigitlar arkaya. Lezginka ham bo'ladi, albatta bo'ladi. Önce bir çiçekni alalım bakalım. Hani eller havada. Hazır mıyız? Bir. İki. Hazır mıyız kızlar? Eller geliyor, eller havada. Hazır mıyız? Hadi başla. Bir. İki. Eller havada geliyor, geliyor. 3. Maşallah. Maşallah. Toylar toylar kayılansın. Yaşlarımız bahtiyar olsun. Sanatkarlar. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you, I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. Утро пришло, мы не бодали рассвет. Это и тая, я и ты, я и ты, ты и я. Море огней, кричи лета, мы не спешим, все пьяно пьяно. Я и ты, я и ты, ты и я. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you, I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. Утро пришло, мы не бодали райский рассвет. Это Италия, я и ты, ты и я. Море огней, крепче лета, мы не спешим, все пьяно пьяно. Я и ты, ты и я. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you, I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. Еще веселее списали нашим гостям из гиганты. Dayanishadi. Yoshlarimiz uchun ömür aydınlarına davam etamiz. Sarpoylarni getirasizlar. Bo'lishsin. Endi shu yerda bismillah deb to'yimizni ochib bergan yana bitta aziz mehmonimizni chaqiramiz. Chiroyli fotihalarni olib qo'yamiz. Marhamat amaki. Keling, amakimiz bordi shu yerda. Amaki, neredesiniz? Bismillah deb to'yni ochib bergan edilar. Endi chiroyli bir fotihamizni ham olib qo'yamiz. O'sha insonimizdan, mehmonimizdan. Qartosh akamiz neredelar? Keling, chiroyli bir fotiha olib qo'yalım. Amin. Sağ ol brat. Atışı sağ ol. Amin. Atacanak. Gelemen de gelmez. İnşallah koşanı bilen koşa kalırsın. Bahtlı olsunlar. Evlilikler hayırlı vesile olsun. Bahtlı olsun. Allah'ım Rabbim mutlu mesut eylesin. Hadi amin inşallah. Hepimize hayırlı olsun. Amin. Allah yolumuzu açık etsin. Amin dengler ey yaranlar. Amin dengler ey yaranlar. Ushbu to'ylar mübarek olsun. To'y managa kelgan jonlar barchamizni mana shunday go'zal kunlarga yetkazsin. To'ylar mübarek olsun. Yo'llaringiz açık olsun. Eshitmadim demanglar, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun yor yor. Xush kelibsiz azizlar. Dasturxon ilk önce baxt. Daycan bu da hemmenin önünde hiç kaçan yüzlerini kızarttırmazsın. Tutanları altın bolsun. Oğlu kızı köp bolsun. Atasının yaşını hem beçilerime versin inşallah. Onun hem ruhları şad olsun. Baxtlı olun beçilerim. Tapanım hemmesi sellerinki. Öyü, eşiğin hemmesi sellerinki. Oynumun borcu indirime vardı bir tamaşın. Nesip olsa oğluma umaşın diyem Allah nasip etsin. Gelinim bilen bile baxtlı, ağzı bir, mutlu, huzurlu yaşalı inşallah. En yaman günümüz şundak olsun. Sağ olun. Hemmenizlere min katla şükür, razı olsun. Kudalarım annenden razı olsunlar. Kemçiliğimiz olsa inşallah onu yan doldursun. Kemçiliğimiz olsa affolun. Hakkınızı helal edin. Aynen. Mutluluklar dileriz. Amin. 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 Geceniz köp olsun inşallah. Öpün öpün. Bitti bitti öpün. Bahtlı olalım. Ben gelmeyeceğim. Çok olur. Cana kızım, bahtlı olun. Oy, canım, canım kızım. Dua bering babasiya, kelin kelar. Sevishgan qalbingga to'yi bugun yar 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 ey yar yar ey ikki sevishgan qalbingga to'yi bugun yar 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 ha yar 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 Oo gelmiş tabii. Yar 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 yar. Komple beçeler gelebilir mi? Gel. Apa ben şöyle öteyim de. Yenen bir geze, yenen bir geze. Yenen bir geze. Sonra üçüncü de kattı. Oğullu kızlı bolunlar, ekiz ekiz oğullarımız olsun, kızlarımız bolsun, özünüzden köpelinler, Xuday canım. Baxtlı bolunlar, taxtlı bolunlar. İnşallah. Aydan Aydan. Öylendi. Toydur bugün yar yar. İz yok mu? Hayır hayır hayır. Toydur bugün yar yar. Toya gelen yengeler. Toydur yar yar. Toya gelen yengeler. Toydur bugün yar yar. Katla katla katlama. Katlanadı yar yar. Katla katla katlama. Katlanadı yar yar. Kızını alıp yengeler. Toydur yar yar. Vefa canım. Kaseta çalar. Kebap ol. Mehmet Ali. Yaşlar bahtlı olsun. Sağ olun. Koşanlar koşa kalsın. Oğlu kızı köp olsun. Sağ olun nasip olsa bu yıl oğuldur kızdır olan toyunda mı, çille toyusunda oturalım. Nasip canım. Peçe toylarında oturalım. En yaman güzel şunu olsun. Şimdiki yılda cüp cüp gelsin nasip olsa. Çifte çifte etsinler oğlum. Güzel nasip etsin.